Nimaga Rukani o'ldirishimga? Tayyorligimni bilmoqchimisan? Yovuzlik qilganlar jazolanadi. Agar jazo shunaqa bo'lsa, boshqa yo'li yo'q. Bu qonun. Qonunga bo'ysunib, o'z siningni o'ldirishga tayyormisan? Qarindoshlik hislari. Ahmoqgarchilik. Ahmoqgarchilik? Qonun mavjud. Tuyg'ular esa keraksiz narsa. Men hech qachon keraksiz hislarga mag'lub bo'lmaganman. Kuchiki oilasi to'rtta eng ustun oiladan biridir. Biz boshqa Shinigamilar uchun o'rnak bo'lishimiz kerak. Agar biz qonunga bo'ysunmasak, boshqalardan buni undira olmaymiz. Kechir. Lekin tushunmayman buni. Agar men san o'rningda bo'lganimda, bunaqa qonunlar bilan kurashardim. Shunaqami? Boshlanishidan beri uni raqibi men emasdim. U boshidan beri ruhlar birlashmasining qonunlariga qarshi kurashgan edi. Ichigo Kurosaki, mani qilichim sani kuching ostida sindi. Boshqa Rukiyani ortidan yurmayman. Bu jangda g'alaba senga tegishli.